Nilufar opa, bizda ham aksiyalar bo'ladimi? Klientlarimiz so'rashmoqda. Aksiya, aksiya bo'lsa aksiyada, aksiya qilamiz. Endi bularni qaysi biri aksiyada? Mana 40 000 so'mdan sotilgan pardalarimiz endilikda Gulsora pardalarida 19 990 so'mdan. Bu pardalarimizni enlari 3 metrdan, xohlagan fasondagi pardalarimizni tikishimiz mumkin. Mana bularning ranglari bizda sakkiz xil ranglari kelgan buni. Judayam ranglari chiroyli. Mana shunaqa kofe ranglari ham kelgan. Chiroyli. Yashil ranglari ham kelgan. Yuqa pardalarimizga ham aksiya bormi? Mana yuqa pardalarga ham Gulsora pardalarida judayam katta chegirma. Mana bu pardalarimiz yaqindagina o'zimizda ham bu pardalarimizni narxi 25 000 so'mdan sotayotgan edik. Endilikda bu pardalarimizni 15 000 so'mdan qo'yib beramiz. Mana bu pardalarimizni rasvetkalari bilan keldi. Bu pardalarimiz bo'ylari 3 metrli, judayam kачествоsi zo'r, xudo xolasa. Aziz kuzatuvchilarimiz, sizlarni Gulsora pardalari showroomimizda aksiyalarda kutib qolamiz.